Vazga qiziqqanlar bo'lsa, Jigul, ha, mana shu yoqdi. Aka, nechi ekan buni yili? 81 01 bu. 11. Vaz 21 11 81. Nechi yurgan? Ha, yo yur. Davolasan. Краска si полный mi? 81-yil, mashina печать. Gazi ham bor. Zo'r qilib qo'yishgan ekan. Metan. Propanmi bu, metanmi? Metan ekan shekilli. Nech pul deyapsiz, aka? Mashina cho'tki turibdi, qilib qo'yilgan. Hamma yog'i zo'r. Nech pul deyapsiz? 1,5 ming. Qancha qilishdi, aka? 1250. Bermadingiz. 5-10 so'm qo'shsa berasiz. Xudo xolasa. Nomeringiz nechi edi, aka? 90. Aha. 851. Aha. 48. 40 3 48. 43 48. 1,5 ming deyishyapti. 1250 berishibdi. 1-2 so'm qo'shsa beraveradi. Qo'qonda turibdi, Qo'qonda mashina bozorida. Kimga qiziq bo'lsa, kelar. Mana.